15-iyun sanasidan Malika savdo markazidagi barcha do'konlar to'liq o'z faoliyatini boshlaydi. Ammo faoliyat davomida ularga ma'lum bir cheklovlar o'rnatilgan. Xo'sh, ular nimalardan iborat? Faoliyat davomida do'kon egalari, mijozlar nimalarga ahamiyat berishlari lozim? Demak, hozir mana shular haqida batafsil so'z yuritamiz. Ombudsman va sanitariya epidemiologiya osoyishtalik agentligi bilan birgalikda Malika savdo markazining sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilgan holda ish boshlashiga amaliy yordam ko'rsatildi. Hozirgi paytda biznes ombudsman va tegishli mutasaddi xodimlar bilan hamkorlikda faoliyatni yuritishga ruxsat etilgan sohalarda tadbirkorlik subyektlari bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularga sanitariya qoidalariga rioya qilishlari bo'yicha ijtimoiy masofani saqlashlari bo'yicha tushuntirishlar berib, qanday tartibda ishlarni tashkillashtirish haqida ma'lumot berib o'tilmoqda. Talab bo'yicha insonning qo'li tegishi mumkin bo'lgan yuzalar doimiy ravishda tozalash ishlari amalga oshirilib borilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Savdo markazida 140 dan ortiq do'konlar mavjud. Yurtimizda karantin e'lon qilinishi bilan bu yerdagi barcha do'konlar o'z faoliyatini to'xtatgan edi. Malika savdo markazida faoliyat ko'rsatuvchi tadbirkorlar uchun o'z faoliyatini amalga oshirishga belgilangan chora-tadbirlar natijasida bizda muayyan ishlar amalga oshirildi. Shu jumladan Malika savdo markazida sanitariya qoidalariga rioya qilinishi bo'yicha belgilangan tegishli tushuntirishlar amalga oshirilib, ularning faoliyatini amalga oshirishga doir va bugungi kunda COVID-ga qarshi chora-tadbirlar amalga oshirish uchun hamma barcha sharoitlar yaratildi. Demak, dushanba, ya'ni 15-iyun sanasidan savdo markazi sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilgan holda to'liq o'z faoliyatini boshlaydi. Savdo markaziga kirish qismida barcha avtomashinalar maxsus dezinfeksiyalovchi tunneldan o'tadi. Haydovchilarning esa tana harorati o'lchanadi. Xuddi shunday savdo markazi hududiga kirayotgan fuqarolar ham dezinfeksiya tunnelidan o'tadi va tana harorati o'lchanadi. Markazdagi do'konlarda har kuni ertalab dezinfeksiya ishlari amalga oshiriladi va shundan so'ng ish kuni boshlanadi. Xuddi shunday ish kuni yakunlangan dan so'ng ham dezinfeksiya ishlari amalga oshiriladi. Do'konlarning eshiklari ham maxsus doka materiallar bilan qoplangan bo'lib, ular tez-tez dezinfeksiyalovchi suyuqlik bilan namlanib turiladi. Shu bilan birga markaz hududi va albatta har bir do'konda ijtimoiy masofa saqlanishi qat'iy talab etiladi. Bu haqda fuqarolarga doim eslatib turish uchun maxsus qizil bo'yoqlar bilan masofa saqlash bo'yicha belgilar chizib chiqilgan va eslatmalar yozib qo'yilgan. Har bir do'konga kirishdan oldin har bir mijoz tana harorati o'lchanadi va qo'llar dezinfeksiya qilinadi. Assalomu alaykum. Mana qo'llar dezinfeksiya qilindi, tana harorati ham o'lchandi. Endi bemalol kirib o'z xaridimizni amalga oshirishimiz mumkin. Xaridlarni amalga oshirish davomida mijozlar gigiyena qoidalariga amal qilishlari do'kon rahbariyati tomonidan doimo nazorat qilib turilishi talab etiladi. Albatta, sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilish har birimizning salomatligimiz uchun juda muhim. Bu o'z navbatida nafaqat koronavirus, balki boshqa yuqumli kasalliklardan ham bizni asraydi. Demak, gigiyena qoidalariga amal qilgan holda maishiy texnikalarni xarid qilamiz.